yurt tinchligi, xalq osoyishtaligini ta'minlash, jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilikni oldini olish, harakatlanish xavfsizligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari tomonidan o'tkazilgan tadbirlarda xizmat vazifasini bajarish vaqtida mardlarcha halok bo'lgan xodimlar hamisha faxr va g'urur bilan xotirlanadi. Jumladan ichki ishlar organlarida samarali xizmat qilib, xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati inspektori katta serjant Azizbek Annaqulov ham qisqa hayoti davomida mardlik va jasorat namunasini ko'rsatib, hayotdan ko'z yumdi. Xotira va qadrlash kuni munosabati bilan marhum Azizbek Annaqulov ta'lim olgan Chiroqchi tumanidagi 4-chi o'rta maktabda qahramonning byusti ochilishiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Unda viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi va Chiroqchi tuman ichki ishlar bo'limi vakillari, faollar va maktab o'qituvchi va o'quvchilari marhumning oila a'zolari ishtirok etdi. Dastlab maktab hovlisida marhum Azizbek Annaqulovning byusti ochildi. Tadbirda so'z olganlar xalqimizning tinch va osoyishtaligini ko'z qorachig'idek asrash, jamoat tartibini saqlash, jinoyatlarni oldini olish borasida samarali xizmat qilib jonini fido qilgan marhum Azizbek Annaqulovning xizmat va hayot yo'li haqida ishtirokchilarga ma'lumot berildi. Rahbariyat nazariga tushgan Azizbek 2019-yilning ilk kunlarida boshqarma yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l patrul xizmati brigadasi 1-otryadi YPQ katta inspektori lavozimiga tayinlandi. Huquqbuzarliklarni oldini olish, yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash, qoidabuzar haydovchilarga nisbatan murosasiz bo'lish xislatlari bilan hamkasblari e'tiborini qozondi. Boshqarma xotira monumentida uning nomi abadiylashtirilgani ta'kidlab o'tildi. Mart o'g'lonning yorqin xotirasi yodga olingan tadbirda maktab o'quvchilari tomonidan vatanparvarlik ruhidagi she'rlar o'qildi. Juda ham xursandman. Mana shunday bola tarbiyalaganimga, mana shunday kollektivda ishlaganiga, mana shu kollektiv bolamni eslab mana shunday xotirlaganiga juda ham rahmat.